Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Namangan viloyati bo'limi tomonidan Yangiqo'rg'on tumanida o'tkazilgan tadbir mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish, yoshlar yetakchilarini ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarni tashkil etishdagi o'rni mavzusiga bag'ishlandi. Unda ta'kidlanganidek, prezidentimizning mahallalarda faoliyat yuritayotgan yoshlar bo'yicha vakillari, yoshlar yetakchilari kelajagimiz egalarining ma'naviyatini yuksaltirish, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, intellektual salohiyatlar oshirish, kitobxonlikka qiziqtirish, sog'lom turmush tarziga o'rgatish, sport sog'lomlashtirish yo'nalishida olib borishlari zarur bo'lgan tadbirlarni tashkil etishga alohida e'tibor qaratildi. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Kosonsoy tumani bo'linmasi rahbari Dilshodbek Isoqov Zukko kitobxon tanlovi, Zakovat intellektual o'yinini tashkil etish va o'tkazish yuzasidan takliflarni bildirdi. Shu joyda tashkil etilgan Zakovat intellektual klublari o'rtasidagi bahslarni kuzatdik. 4 ta klub o'zaro bahs munozara shaklida o'z bilim va salohiyatlarini namoyon etdilar. Bu zakovat o'yinlarini tashkil qilishda Yangiqo'rg'on axborot kutubxona markazi xodimlari hamda mahalla yoshlar yetakchilari bilan birgalikda hamkorlikda uyushgan va uyushmagan yoshlar qatlamida zakovat o'yinlarini tashkil qilyapmiz. Bugungi zakovat o'yinimiz maktab o'quvchilarini yuqori sinflari bilan o'tkazib borildi. Asosiy maqsadlarimiz o'quvchilarni kitobxonlikka, kitob o'qish madaniyati, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishda, kitobxonni internetga qiziqmasdan ko'proq kitobdan bilim olish. Biz yoshlar yetakchilariga mahallalarda uyushmagan yoshlar qatlamini intellektual salohiyatini oshib borishiga, ko'proq kitob o'qitishni, kitob o'qish madaniyati oshishiga shu yordam berishini tavsiya qilgan bo'lardim. Shunaqa tadbir, intellektual o'yinlar, bahribat kechalari, savol-javob kechalarini, mushoira kechalarini tashkil qilishda tavsiyalarni bergan bo'lardim. Asosiysi kitob o'qish madaniyatini kuchaytirish hozirgi kunda uyushgan aholi qatlami bilan uyushmagan aholi qatlamini bu tadbirlarni tashkil qilish ssenariylari boshqacha tarzda bo'ladi. Uyushgan o'quvchilar bilan, maktab yetakchilari bilan, uyushmagan o'quvchilar bilan esa hozirda mahalladagi yoshlar yetakchilari bilan bu ishlarni olib bormoqdamiz. Maktab o'quvchilariga asosiy hozir darslikdan tashqari qo'shimcha badiiy adabiyot, mana bu yil Usmon Nosirning 110 yilligiga bag'ishladik. Biz bu bilan kitobxonlik madaniyatini kuchaytirish, kitobxonlikni kuchaytirish, kutubxonalarga kitobxonlarni jalb qilishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. 10-chi ixtisoslashgan davlat umumta'lim muassasamizda aynan o'quvchilarni bilim darajasini rivojlantirish uchun har yili zakovat o'yinlari uyushtiriladi va bunda aynan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinda ketayotgan guruhlardagi o'quvchilarni bilim darajasini hisobga olgan holda biz mana shu zakovatga bilim darajasi eng yuqori bo'lgan o'quvchilarni taklif etganmiz va bunda ular o'z hissalarini juda katta ravishda qo'shishdi va mana hozirdagi bo'layotgan zakovat o'yinlarida yetakchi o'rinlarni egallab kelmoqdamiz. Zakovat intellektual o'yinlari tashkil etishdan maqsad yoshlarning bilim va dunyoqarashlarini o'stirish, kitob o'qishga qiziqtirish va kutubxonalarga jalb etishdir. Albatta, o'yin jarayonlarida beriladigan savollar turli fan yo'nalishlarda bo'lishi mumkin, ammo ayrim savollar murakkab bo'lib, o'ylashga, mantiqiy fikrlashga undaydi. Bu ishtirokchidan chuqur bilim va tafakkurni talab etadi. Javoblar ham shunga yarasha. Ushbu tadbirlarni tashkillashda asosan mahalla, maktab, tuman yoshlar ishlar agentligi hamda tuman madaniyat bo'limi, ya'ni axborot markazlari bilan hamkorlikda juda ham ko'plab tadbirlarni o'tkazib kelmoqdamiz. Bugungi intellektual zakovat o'yinimizda ham Yangiqo'rg'on tuman markaziy kutubxonasining ya'ni rahbariyatlari hamda xodimlarining hamkorliklari juda ham katta. Uyushmagan yoshlarni bilim salohiyatlarini yuksaltirish uchun o'zimiz alohida ularga yo'nalish bo'yicha ssenariylarni tuzib kelmoqdamiz hamda amaliyotda ularga tatbiq etmoqdamiz.
Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi Chust tumani bo'linmasi rahbari Saidaxon Nasimxonova milliy xalq o'yinlari asosida milliy qadriyat va ma'naviyatni yanada yuksaltirishga e'tibor qaratdi. Uning ta'kidlashicha, uzoq yillik tarixga ega bo'lgan xalq o'yinlarini yoshlar o'rtasida targ'ib qilish orqali urf-odat, an'ana va udumlarimizga bo'lgan hurmat ortadi. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda bunday o'lmas an'analarimiz yaxshi samara beradi. Deyam taassurotlarim ko'payib ketdi, chunki bizi ish faoliyatimizga to'laqonli baho beradigan masalalar bo'yicha va turli masalalar bo'yicha bilim ko'nikmalari oshirish bo'yicha turli mutasaddi tashkilotlar tomonidan dars o'tildi hozir. Men ham to'g'risi ancha fikrim o'zgardi. Ya'ni bu rivojlanib borayotgan O'zbekistonimizda yangi lavozimi joriy qilingani, ya'ni yoshlar yetakchilarining mahallada olib borilayotgan ishlarining muntazam va ularni tizimli sifati, ular ish faoliyatlari haqida turli qarashlar bor edi menda. Aniqsa bugungi seminardan keyin men shuni bildimki, yoshlar yetakchilari mahallalarda bolalarga o'rnak bo'lishi, mahallalarning yuzi, yoshlarning yuzi, ha, mahallalarda yoshlar yetakchining faoliyati juda ham mas'uliyatli tarzda olib borilar ekan. Shuni e'tiborga olib o'tardimki, mahallalarda yoshlarni turli narsalarga jalb qilishdan oldin uning ma'naviyatini o'rganib olish kerak. Bir nuroniy 10 nafar yoshga murabbiy tamoyili asosida yoshlar va nuroniylar o'rtasidagi muloqotni yo'lga qo'yish orqali o'g'il-qizlar ongida ajdodlarimizning o'ziga xos tajribalarini o'rganish, o'g'it, pand nasihatlari ularni kelajakka bo'lgan ishonchini yanada oshirishga xizmat qiladi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, bugungi kunda viloyatdagi 780 ta mahallada faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilarining 517 nafari oliy ma'lumotli mutaxassislardir. Ishtiyoq, intilish va imkoniyat yoshlarda yurtimizda sodir bo'layotgan o'zgarishlarga daxldorlik hissini oshirish, g'oya va tashabbuslarni rag'batlantirish, tadbirkorlikka yo'naltirish orqali bandligini ta'minlash, ma'naviy va jismoniy kamolotini ko'zlab olib borilayotgan tizimli ishlar yangi bosqichga ko'tarildi. Har bir yosh hayotda o'z o'rnini topish uchun intilib yashaydi. Faqat ularni yo'naltira olish, g'oya va tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash zarur. Mahallabay ishlashda yoshlar yetakchilari faoliyatini yo'lga qo'yishdan maqsad ham ana shu. Mingbuloq tumani Mehnatobod mahallasi yoshlar yetakchisi Umida Mirzaboyeva uyushmagan yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida intellektual o'yinlar, kitobxonlik bo'yicha tadbirlar tashkil etishda ham yetakchilik qilmoqda. Ayniqsa sport sog'lomlashtirish yo'nalishida salomatlik uchun 5000 qadam yurish marafoni, shaxmat, shashka, stol tennisi, yengil atletika, arm reysling, kamondan otish, kurash, voleybol, mini futbol musobaqalari shulardan biridir. Yoshlarimizning qiziqishlarini, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, besh tashabbus loyihalari, kitobxonlikni targ'ib qilish maqsadida turli xil tadbirlarni tashkil etib kelmoqdaman. To'rtta klubimiz mavjud. Uyushmagan yoshlarimiz o'zlarining qiziqishlaridan kelib chiqqan holatda 18 ta yoshlarimizni qamrab oldik. Ular zakovat klublarida ham ishtirok etib kelishmoqda. Yoshlarimizda juda ham g'oyalar ko'pda, lekin ularni amalga oshirishda mablag' tomonidan qiynalishmoqda. Ularga tushuntirishlarini olib boryapmiz va imtiyozli kreditlar, tavsiyalar berishimiz mumkinligi haqida ularga tushunchalar berib kelyapmiz. Mahallada yashovchi yoshlar hayotini o'rganish bo'yicha xatlov jarayonlari davom etmoqda. Bu esa yangi tashabbuslar, yangi g'oyalarning tug'ilishiga sabab bo'ladi. Yoshlar masalalarini o'rganishda mahallabay ishlash bo'yicha joriy etilgan yangi tizim yetakchilar zimmasiga katta mas'uliyat yuklaydi. Mahallabay tizimda ish yuritishning yangi tizimlari joriy etilgani yoshlar muammolarini o'rganish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash orqali bandligini ta'minlash, ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning samaradorligini oshirish imkonini bermoqda. Eng asosiy vazifalardan biri 30 yoshgacha bo'lgan aholi qatlami o'rtasida ma'naviy ma'rifiy sport tadbirlarini tashkil etishda muntazamlikni ta'minlash va uyushmagan yoshlarni jalb qilish orqali ularda hayotga bo'lgan intilish va ishtiyoqni kuchaytirish mahallada ijtimoiy muhitni sog'lomlashtirishdan iborat. Shu maqsadda Barkamol avlod bolalar markazi hamda 30-o'rta umumta'lim maktabida
tadbirlar o'tkazildi. Dastlab sport sog'lomlashtirish yo'nalishida piyoda yurish bo'yicha sog'liq uchun 5000 qadam, voleybol, stol tennisi, shaxmat, shashka bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Texnologiya sinfida duradgorlik bo'yicha dastlabki kasb ko'nikmalarini o'rgatishga yo'naltirilgan to'garak faoliyati yo'lga qo'yilgan. Bu ham band bo'lmagan yoshlarni kasb hunarga yo'naltirishda o'ziga xos motivatsiyadir. Ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar esa ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga yordam beradi. Mudofaa vazirligining Sharqiy harbiy okrugi va Namangan viloyati harbiy ma'muriy sektori hamkorligida yoshlar bilan ishlashning yangi tizimini joriy etish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Shu asosda viloyatning barcha shahar va tumanlarida yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash borasida keng ko'lamli targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Viloyatdagi 712 ta maktabning har biriga harbiylar va huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari biriktirildi. Joriy yilning 13-yanvar kuni Respublika Xavfsizlik Kengashining yig'ilishida yurtboshimiz harbiylar oldiga yoshlar bilan ishlashda uzviy hamkorlikni kuchaytirishga alohida to'xtalib, yoshlarni turli yot g'oyalardan asrash bo'yicha topshiriqlar berdi. Misol uchun, haftaning har kuni turli mavzular bo'yicha tadbirlar tashkil etiladi. Dushanba yoshlar muammolarini o'rganish va hal etish, seshanba tadbirkorlikka yo'naltirish, chorshanba ma'naviy ma'rifiy tadbirlar va kitobxonlik kuni, payshanba yoshlarning huquqiy madaniyatini oshirish kuni, juma harbiy vatanparvarlik kuni, shanba sport tadbirlari kuni, yakshanba madaniy tadbirlar kuni sifatida belgilab olindi. Xavfsizlik kengashi kengaytirgan yig'ilishda belgilab bergan asosiy vazifa, ya'ni yoshlarni vatanparvar ruhida tarbiyalash borasidagi belgilab bergan vazifalar muhokamasi o'tkazildi. Uchrashuvda qatnashib, o'zimga bir qat'iy bir vazifani oldimki, yoshlarimizni kelajakda vatanparvar inson bo'lib tarbiyalashda ko'p ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Ya'ni armiya xalq bilan bir tana bir jon bo'lib, yelkama-yelka ishlashimiz kerak ekan. Bugungi uchrashuvda 6 tuman belgilab berildi. Men o'zimga shaxsan Davlatobod tumani 91-ci maktab biriktirildi. Maktabdagi har birta o'quvchi bilan borib, qanaqa ularning muammolari bor, joylarda yechimini topish kerak bo'lgan qanaqa muammolari bor, qanaqa orzu-havaslari bor, xizmatga bo'lgan qanaqa qiziqishlari bor, mana shularni o'rganib, kelajakda o'shani tatbiq qilib, vatanparvar tarbiyalab, o'sha qurolli kuchlar safiga harbiy xizmatchi qilsam, men o'zimni oldimga qo'ygan vazifani sidqidan ado etdim deb o'ylayman.